Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Uy Master Uz jamoasi xonadonlarni под ключ ta'mirlash bo'yicha buyurtmalarni qabul qilmoqda. Navbatdagi xonadonimiz Toshkent shahar Parkent tumanida joylashgan bo'lib, biz xonadoningizni oldindan avans olmagan holatda material va ustalarni olib kelib ta'mirlashni boshlaymiz. Ta'mirlash jarayonida xizmat haqini to'lab borasiz. Ko'rsatilgan telefon raqamlariga murojaat qilib, biz bilan bog'laning. Biz O'zbekiston Respublikasi barcha viloyatlariga xizmat qilmoqdamiz. Biz bilan barchasi oson va arzon narxlarda hamda sifatli material va ishlarimizni sizlarga taqdim qilamiz. Biz bilan bog'laning. Biz sizlar uchun doim xizmatda. Друзьями сгораю до талого, голова сходит, похоже, с ума. Сумма в карманах у нас немала. Малая смотрит всю ночь на меня. Два виски с колой, детка моя. Из клуба ночью на машине тебе заберу и, не сказав родителям, на море увезу. Мы будем пить вино, потом пойдем смотреть кино, а после отвезу к утру тебя к себе домой.